Assalomu alaykum hammaga. Vodiychi obzorimizni boshlaymiz. Bugun obzorimizda Spark mashinamiz oq rangda 2012-yil kichkina motor. Mana shu yozda issiqda qiynalganlar uchun mana konditsionerlari ham ishlab turibdi. Kichkina motorda. Motorlari vobshe zo'r holatda, soat holatda ishlayapti. Konditsioner holatda mana shunaqangi bezzuvg ishlayapti. Kraskasi qanaqa ekan buni? Salon holatlarimiz ham chiroyli holatda. Probeglari 322 ming yurgan ekan. Kraskasi Kriloda orqa salonlari. Metani bor ekan. Metani bor, saka diskada. Narxi necha bildirdik aka? Narximiz $4000 ekan. Ozgina kelishadigan joyi bor ekan. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilib barakat qiling bo'ladi. Vodiychi obzorga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz.